navbatdagi tengsizlikni qaraymiz. Mana bu ko'rinishli tengsizliklar qanday yechiladi? Bu yerda yana eslatib o'tamiz. Yildiz ostidagi yildiz ostida masalan birorta son bo'lsin b. Bu hech qachon manfiy emas. Bu doim katta yoki teng 0 dan. Masalan b o'rniga 9 qo'yadigan bo'lsak bu 3 ga teng. Bu minus 3 ga teng emas. Ayrim hollarda shunday xatolar ham uchrab turadi. Yildiz ostida 9 minus 3 ga teng emas. Bu 3 ga teng. Agar yildiz ostida 0 bo'lsa bu 0 chiqadi. Demak, mana bu son doim katta yoki teng 0 bo'ladi. Bu degani yo musbat bo'ladi yoki 0 ga teng bo'lishi mumkin. Agar b 0 ga teng bo'lsa 0 bo'ladi. B musbat bo'lsa musbat son bo'ladi. Shuning uchun tengsizlikning chap tomoni manfiy emas. Bu tengsizliklar tengsizlikni yechishda ham ikkita holni qaraymiz. Birinchi hol A manfiy bo'lsin. U holda chap tomon manfiy emas, chap tomon musbat yoki 0. O'ng tomon esa manfiy. Bu tengsizlik bajarilmaydi, noto'g'ri. Yechimlar to'plami bo'sh to'plam bo'ladi bunday holda. Chunki 0 manfiy sondan kichik bo'la olmaydi, musbat son ham manfiy sondan kichik bo'la olmaydi. Bu holda tengsizlikning yechimi yo'q. Yechimi bo'sh to'plam bo'ladi. Ikkinchi hol. A katta yoki teng 0. Bu holda tengsizlikni biz kvadratga ko'taramiz. Faqat mana shu holdagina, ya'ni mana bu A katta yoki teng 0 bo'lsagina biz kvadratga oshira olamiz. Bu holda biz fx kichik a kvadrat degan tengsizlikni hosil qilamiz. Bundan tashqari, bu holda aniqlanish sohasini yozishimiz kerak. Fx katta yoki teng 0. Demak, mana bu ikkita tengsizlikni biz sistema qilib yechishimiz kerak. Bu holda agar mana bu yerda tenglik belgisi bo'lsa-chi? Tenglik belgisi bo'lsa ham xuddi shu. Mana shu ikkita holni qaraymiz. Tenglik belgisi bor. Mana bu holda biz kvadratga ko'taramiz, faqat mana bu yerda tenglik belgisi bo'ladi. Tenglik belgisi bo'lsa, mana bu yerda tenglik belgisi bo'ladi. Agar tengsizlik qat'iy bo'lsa, u holda mana bu yerda qat'iy bo'ladi. Aniqlanish sohasi o'zgarmaydi, mana bu qismi bir xil. Endi misollar ko'ramiz. Va birinchi misol. Mana bu tengsizlikni qaraylik. A ning o'rinda -2 fx x -1. Xo'p, a 0 dan kichik. Bu holda tengsizlikning yechimi bo'sh to'plam. Yechimi yo'q. Javob bo'sh to'plam. Ikkinchi tengsizlik 0 ga teng. Yana qaraymiz. 0 a katta yoki teng 0. Bu holda biz kvadratga ko'tarishimiz mumkin. X plus 3 kichik 0 dan va aniqlanish sohasi x plus 3 katta yoki teng 0 dan. Bu sistemaning yechimi ham bo'sh to'plam. Chunki x plus 3 ham 0 dan kichik, ham katta yoki teng 0 dan bo'lishi mumkin emas. Xo'p, javob bo'sh to'plam. Uchinchi tengsizlik. Mana bu tengsizlikda mana bu ikkinchi hol o'rinli bo'lyapti. A 4 ga teng, katta yoki teng 0 dan. 0 dan katta bizni qarayotgan holimizda. Demak, kvadratga ko'tarishimiz mumkin tengsizlikni. U holda x kvadrat minus 6x kichik 4 ning kvadrati 16 bo'ladi. Tengsizlikni hosil qilamiz va aniqlanish sohasi ikkinchi qismida aniqlanish sohasi. Ya'ni mana bu ifoda fx ning o'rnida kelayotgan mana bu ifoda x kvadrat minus 6x katta yoki teng 0 bo'lishi kerak. Shunday qilib mana bu tengsizlikni yechishni biz quyidagi sistemani yechishga keltirdik. Endi uni yechamiz. Har bir tengsizlikni alohida yechib chiqamiz. 16 ni chap tomonga o'tkazamiz. X kvadrat minus 6x minus 16 kichik 0 dan. Ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Buning uchun chap tomonni 0 ga tenglab, kvadrat tenglamani yechamiz. Vyet teoremasiga ko'ra, Vyet teoremasiga teskari teoremadan foydalanib, buni ildizlari x1 teng minus 2, x2 teng 8 ekanini topamiz. Qo'shsak 6 ga teng, ko'paytirsak minus 16. Demak, tengsizlikni quyidagicha yozish mumkin.
x-2 plus 2 bo'ladi. x-8 kichik 0dan. Tengsizlikni yechish uchun oraliqlar usulidan foydalanamiz. Mana bu ikkita sonni sonlar o'qida belgilaymiz. 1 2 minus 2 8 3'te aralığını hasıl kıldık. Yani bu aralıklarının işaretlerini tapamız. Bunun için her bir aralıktan biteden son alalımız. Mesela bu aralıktan x deyin 10. 10'a varıp koysak 10 koşu 2 müsbat 10 minus 8 müsbat müsbat köpaytırı müsbat müsbat son bulalı. Bu aralıktan x deyin 0'ını alaylık. 0 koşu 2 müsbat 0 minus 8 manfi müsbat köpaytırı manfi manfi bulalı. Bu aralıktan x deyin mesela minus 5'ini alaylık. Minus 5 koşu 2 minus 3 manfi. Minus 5 minus 8 manfi. Minus köpaytırı minus plus bulalı. Şimdi kalıp biz aralıklarını işaretlerini taptık. Bir de kat'i tengsizlik bo'lganligi sababli, yani tenglik belgisi yok, mana bu sorular yechimga kirmaydi. Biz ularni chiqarib tashlaymiz. Xo'p, bu yerda kichik 0 dan, kichik 0 dan degani minusli oraliq yechim bo'ladi degani. Mana bu oraliq yechim. Demak, biz mana bu tengsizlikning yechimini topdik. Mana bu oraliq bo'ldi. Endi ikkinchi tengsizlikni yechamiz. Buni ham ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Bu o'zi x ni tashqariga chiqaradigan bo'lsak, x x minus 6 katta yoki teng 0 tengsizlik hosil bo'ladi. Demak, 0 ga tenglasak chap tomonini x teng 0 va x teng 6 hosil bo'ladi. Ularni ham sonlar o'qida belgilaymiz. 0 de minus 2 dan katta qayerdadir. Xo'p, mana bu yerni belgilaylik. 6, 6 8 dan kichik. 6 ni mana bu yerni belgilaymiz. Demak, bu sonlar sonlar o'qini 1 2 3 3ta oraliqqa ajratyapti. Yana har bir oraliqni ishorasini topamiz. Buning uchun har bir oraliqdan bittadan son olamiz. 6 dan katta. Masalan x teng 10. İxtiyoriy son olamiz, buning ahamiyati yo'q. 10 ni olib mana bu yerga qo'yamiz. 10 ko'paytiruv 10 minus 6. Musbat. Bizga muhimi ishorasi kerak bo'ladi. 0 va 6 oraliqdan x teng 3 masalan. 3 3 minus 6 ikkinchisi manfiy. Demak natija manfiy. Bu oraliqdan minus 5 minus 5 minus 11 minus ga minus plus bo'ladi. Demak bu tengsizlikni ham yechdik. Yani ikkinchi tengsizlikni ham yechdik. Bu yerda katta yoki teng 0 bu degani plusli oraliqlar yechim bo'ladi degani. Mana oldik yechimni. Birinchi tengsizlikning yechimi mana bu oraliq, ikkinchi tengsizlikning yechimi mana bu ikkita oraliq bo'ldi. Endi sistemaning yechimini topish uchun bu oraliqlarning har bir tengsizliklarning yechimlarining umumiy qismini olamiz. Buning uchun mana bu yerda vertikal to'g'ri chiziqlar o'tkazaylik. Har ikkalasida ham bo'yalgan oraliqlar yechim bo'ladi. Mana bu oraliqni qarang. Bo'yalgan har ikkalasida ham. Mana bu oraliq har ikkalasida ham bo'yalgan. Demak, shu oraliqlar yechim bo'ladi. Shunday qilib javob minus 2 dan 0 gacha. Minus 2 tegishli emas. 0 tegishli. Va 6 dan 8 gacha. 6 dan 8 gacha 8 tegishli emas.